Так, doim sog' va chiroyli, go'zal bo'lib yuraveraylik. Sizlar uchun. Ta'mi zo'r ekan, o'rtoqlar. Profilini qoldiraman, agar kimga kerak bo'lsa, zakaz qilinglar. Hozir как раз 20 ta ayolni olyapti ekan, результат qiladigan. Kim, masalan, yaxshi результат qilib, до, после qilib beradigan bo'lsa, 100 dollar bonusi ham bor ekan yoki mana shu produktdan olsa ham bo'lar ekan. O'shanga men ham qatnashib ko'rmoqchiman, juda qiziqyapman. Bonusga yana produkt olganim yoki o'sha pulni olganim. Так что bekor o'tirgandan ko'ra bekor ishla deyishgan, o'rtoqlar. Вот. Yana nima demoqchi edim? Да, kuzatishda davom etinglar. Результат larni birgalikda ko'ramiz, qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi. Turishga necha, o'rtoqlar, qo'lda bola uxlayapti. O'zi chiroyli qilib gapirib, bir video qilib bermoqchi edim. Mana shu ahvol endi bori shu. Xohlasanglar shu.